Assalomu alaykum, Rashid Zahidovich. Va alaykum assalom. Keling. Gulmiraxon, yaxshimisiz? Ko'rinmaysiz. Voy. Voy, qo'ying. Bering. Nima qilyapsiz? Bunaqa ishlarni qilmang. Men o'zim qilaman, xo'pmi? Xo'p. Zo'r chiqdi lekin. Faqat shakar ozgina kamroq bo'pti-da. Ha, mayli. Tuzim tugagandi. Shunga tuz berib turing. Mayli. Faqat qaytib chiqsin-da. Ha, ha, qaytib chiqadi. Ha, kecha uchrashgan hamkorlarimiz bilan kelishgan hujjatlarni ko'rib chiqayotgandim. Tinchlikmi? Biror xato bormi-kan? Sodiq? Sodiq, nima qilyapsiz? Sodiq, nima qilyapsiz? Dadasi, siz hozir qayerda ishlayapsiz? Nimaga so'rayapsan o'zi? Sizni qayerda ishlashingizni so'ragan odamga nima deb javob berishni bilmayapman. Kim so'rayapti meni qayerda ishlashimni? Qarindoshlarim so'rab turishadi. Ha. Tadbirkorlik bilan shug'ullanyapti deb qo'ya qolgin. Mahkam qayerda? Ha, aytgancha. Boya kelinoyingiz kelib, rossa to'polon qildilar. Ha, tinchlikmi? Nega to'polon qildi? Ularga yaxshilik qilib, mahkam sigaret chekishini aytgandim. Ona bola menga tuhmat qilib, urib tashlashiga ozgina qoldi. Ha. O'z akam bilan yaxshilab gaplashib olmasam bo'lmaydiganga o'xshayapti. Oxirgi paytlarda kenayim ancha o'zidan ketib qoldi. Akangiz uyga kelsa gaplashasizmi? Akangizga faqat mana shu ish kerak. Ishdan kelmay yuradilar-yu. Balki. Ha, nima balki? Balki akizni boshqa oilasi bordir. Nima? Bu nima deganing? Tovuq miya? Sal o'ylab gapir. Har gapni ham gap deb gapiraverasanmi? Ha, nima? Necha kundan beri uyga kelgani yo'q. Qanaqa tushunish mumkin? Bilmadim, ishlari ko'ptir balki. Bunaqa ishlaydigan odam hech ko'rmagan ekanman. Hey, qo'ygin shu gaplaringni. Sodiq yaxshimi? Nega buni mendan so'rayapsiz? Boshqa kimdan so'rayman? Ana? Kelinoyingizdan so'rang. Ular juda ham yaqin-ku. Bu nima deganing? Ha, o'zim aytdim, qo'ydim-da. Senga faqat gapirish bo'lsa bo'ldi. Bo'pti.
Men ishga ketdim. Kemal'e. Korkup gidiyorum. Siz gene mi buldu? Korkup gidiyorum. Gelin yatın Kemal'e. Korkup gidiyorum. Yatın. Hamas şöyde buladı. Korkup gidiyorum. Ben şu yerde bulamam. Yatın. Korkup gidiyorum. Ki kızım. Ha, nima bo'ldi? Oyi, dadamning boshqa oilasi bormi? Bu nima deganing? Qayerdan olding bu gapni? Zarinani o'ynatishga xonasiga kirayotgandim. Kelinoyimning gaplarini eshitib qoldim. Amakimga sizning akangizning boshqa oilasi bor. Shuning uchun uyga kelmaydi dedilar. Xo'sh-xo'sh, keyinchi? Kelinoyingiz bilan bolalari meni urmoqchi bo'ldi dedilar. Voy pismig'i. Hali qarab tur. Kuningni ko'rsataman seni. Madina, qizim, sen xafa bo'lma. Kelinoying gapiraveradi. Dadangni hozir ishlari ko'p. Shuning uchun uyga kam kelyapti. Bo'ldi qizim. Bora qol, darsingni qil. Ha, bor.
Kemal'e. Kemal'e. Ha, Javohir. Yaxshi dam oldingiz mi? Yaxshi. Turing, nonushta tayyorladim sizga. Menga nonushta tayyorladingizmi? Ha, sizga. Ovora bo'libsiz-da. O'zim tayyorlab berardim ishga ketishingizga. Ovorasi bormi? Ishga ham kech qolgandirsiz. Keyinroq borsam ham bo'ladi. Turing, chiqa qoling. Aha, hozir chiqaman. Ruxshona, Ruxshona. Bu yoqqa qarab boring. Ha, ha. Qachon keldingiz? Sezmay qopman. Ha, hozirgina keldim. Anu Sodiqni nima qilamiz? Sodiqni qo'yib turing. Mahkamingizni bilib oling, xo'p? Hoy, hoy, nimalar deyapsan? Og'zingga qarab gapirchun deymi? O'zingizni bosib oling. Gapimni oxirigacha eshiting. Gaping chiqani. Mahkamjon o'g'lingiz sigaret chekayotganmish. Ey, og'zingga qarab gapir. Nimalar deyapsan, a? Mahkam! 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 Ha, oyi. Kelin oyi nimalar deyapti? Ayt. Chekyapsam, a? Nima deyapti? Sen hali chekishni o'rgandingmi, a? A? Ayt. Oyi, akam urmang. Akam sigaret chekmaydi. Akamga Sodiq ham akam aytdilar. Boringlar bolalar, sizlar bilan keyin gaplashaman. Dadalaring kelgandan keyin. Ilon. Bu Sodiqni endi yo'qotmasam bo'lmaydi. Kamolaxon? Hoy, Kamolaxon. Voy. Assalomu alaykum. Voy. Va alaykum assalom. Qo'shni yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshiman. O'zingiz yaxshimisiz, qo'shnijon? Zerkmasdan, qiynalmasdan o'tiribsizmi? Rahmat, yaxshi. Ha. Bu deyman, sizda kimidir qasdi bormi-kin? Ha, aytgancha, jinoyatchilar topildimi? Yo'q. Hali qidirishyapti. Topilib qolar. Ha, shunaqa deng. Kiring ichkariga. Voy, mayli. Ilohim topilsin, qo'shnijon. Ha, aytgancha, haligi aytishadi-ku, elakka chiqqan xotinni elik og'iz gapi bor deb. Xayolimdan chiqa yozibdi. Shu kartoshka chiqqandim, qo'shnijon. Bo'ldi hozir. Bir daqiqa. Bo'lsa, ozgina berib tursangiz degandim. Qo'shni? Kimnidir qidiryapsizmi?
Voy, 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 korktu vardiz. Voy, voy, kuşunu, ütükken mi yor vardiz o kuşunu can? Voy, şu nazarımda muşuk ütükken de buldu de kuşunu can. Mana kartoshka. Shunga qarab o'tirdim deb qo'shnijon. Rahmat qo'shnijon. Rahmat. Mayli, chiqinglar. Chiqinglar o'zingizlar ham. Xo'p, rahmat. Chiqing. Rahmat, rahmat. Javohir ko'rinmadimi? Lekin shu yerda bo'lishi kerak. Yoki ovozimni eshitib chiqmadimikin? Men bularni tag etishim shart. Javohir aniq shu yerda. Aniq bilaman. Kartoshkin boshingda qolsin. Rashid, o'tgan safargi hujjatlarni hali hamkorlarga bermadim. Ulgurmadim. Shunga shartnomani imzolashga yana uchrashuv tashkillashtir. O'zgartirish kiritadigan joylarimiz bor. Tushunarli. Sevinch, byudjetimizda qancha pul qolganligi haqida menga hisobot tayyorlang. Haytgandek, soliqqa oylik hisobotlarni jo'natdingizmi? Ha, jo'natdim. Ammo o'tgan oy soliqdan katta qarz bilan chiqibmiz. Sababi, siz o'tgan oy hisobimizdan juda ko'p pul ichgansiz. Bu hisobotlarni yopish uchun Rashid bilan shug'ullanasizlar. Gulmira. Labay. Ertaga soat 10 da yangi hamkorlar bilan uchrashuv tashkillashtiring. Bilasizmi, Javohir Shuhratovich? Ular uchrashuvni bekor qilishdi. O'tgan safar siz 2 marta kasalxonaga ketib, uchrashuvni bekor qilgandingiz. Kecha xabar berishib, hamkorlikni bekor qilishgan aytishdi. Rashid, men senga ular bilan ko'rishib, vaziyatni tushuntirishing kerakligini aytgandim. Aytganmidim? Aytgandingiz, aytgandingiz. Endi sen bu rasvo qilgan ishingni o'zing to'g'rilaysan. Tushundingmi? Xo'p. Ertaga topshiriqlarni bajarib olib kiringlar. Yaxshi. Endi sizlarni xatolaringga ko'z yummayman. Tezda hujjatlarni to'g'rilab, oldimga olib kiringlar. Yaxshi, Javohir Shuhratovich. Biz ketdik.
Ha, onası? Keling. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi. Qizimiz yaxshimi? Yaxshi. Ha, o'sining bilan urushmasdan tinchgina o'tiribsizmi ishqilib? Har doim kedi. Ha, tinch bo'lsanglar bo'ldi ishqilib. İşte ham rosa charchadim. Yuvinib kelib uxlayman. Nima qilyapsan? Nega telefonimga besroq teginyapsan, a? Nima qildi? Beqol. Erimni telefonni ko'rdim. Yoki yashirgan siringiz bormi, a? Telefonimni ber. Nima deyapsan? O'chir ovozingni. Olib ket telefonimni. Ha. O'z oxir paytlarda sezib yurgandim. Qadam bosishingiz o'zgarib qolgan. Bo'ldi qil dedim senga. Asabimni buzma meni. Bo'ldi qilmayman. Nega men bo'ldi qilishim kerak, a? O'zingiz ko'chada yurib-yurib kelaverasiz, yana Ruxshona bo'ldi qil deysiz? Ruxshona, asabimni buzma. O'zi ishdan charchab kelganman. O'zi aka-uka bir xil ekansizlar. Akangizdan farqingiz yo'q. Hey! Hey! Sendaki hatınını, telefonumunu ver. Kechirasanmi ustingdan turfa xil fitnalar qildik yoxida nafs uchun ko'h boylik uchun shaytonni mot qilar hilalar qildik ona yer sen bizni kechirasanmi ustingdan turfa xil fitnalar qildik yoxida nafs uchun ko'h boylik uchun shaytonni mot qilar hilalar qildik to'xtamay yugurdik nafsimiz uchun Baxtsizlar yaraldı baxtimiz uchun Ustimizga ilib kibir libosin Ko'z ko'z qilmoq uchun jilvalar qildik Ustimizga ilib kibir libosin Ko'z ko'z qilmoq uchun jilvalar qildik Fol bilarni yolg'on foliga uchib Tap topmay harom yeb va harom ichib Vijdondan, imondan, insofdan kechib Sariq chaqamizni tillalar qildik
vicdandan, imandan, insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik. Nima qilyapsan bu yerda? A? Birovning xonadoniga beruxsat kirishga nima haqing? Nima haqing bor sana? Odam bo'lib odam sotganlarni ko'r, yolg'on botqog'iga botganlarni ko'r. Kundan kunga yaqin kelsa ham kegur, har kun o'yin kulgu yallalar qildik. Kundan kunga yaqin kelsa ham kegur, har kun o'yin kulgu yallalar qildik. Bag'ringa boramiz bir kun har bo'lib, yotamiz duoga muhtoj zor bo'lib. Halini ko'rdik, bag'ringa boramiz bir kun har bo'lib, yotamiz duoga muhtoj zor bo'lib. Yig'laylik yolvorib tavbalar qilib, tavbasi yo'qlarni halini ko'rdik. Folbilarni yolg'on foliga uchib, tat tortmay harom yeb va harom ichib, vijdondan, imondan, insofdan kechib